vatanga muhabbat burç degan narsani eng katta tuyg'u mana shu sadoqat bilan vatanga xizmat qilishda bulardan hamma o'rnak olish kerak. Vatan uchun ko'ksim tog' qalqondir shanim. Uni desa shamol bo'lmasang yigit bari hammasin tangollari. Yomon yo'ldan yurar bari O'zbekiston posboni. O'zbekiston respublikasiga xizmat qilaman. Armiyamiz mustahkam, xalqparvardir chinakam, yurtimizda harakat, jasur mardona xalos sifat, O'zbekiston o'g'loni bo'lib tinchlik pasmani, barcha ezgu insonni sharaf qaydi jahonni. 14-yanvar vatan himoyachi kunlar kuni bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklayman. Sizlarni xalqimiz e'zozlaydi, qadrlaydi. Mana shu ota bobomiz mana aytgandek har kun duo qiladiki shu mudofaamizni mustahkamlashga bolalarimiz sog'-salomat bo'lsin, oilasi bilan tinch bo'lsin. Mana shu xalqimizning niyatini men yetkazib qo'yaman. Sog' bo'ling.